filmlarda ko'rganmiz yoki real hayotda guvohi bo'lganmiz, narkotik moddalarni qabul qilishda o'sha shprets va jugutlardan foydalanilar edi. Bugun esa bu eskirgan usullardan biriga aylanib ulgurdi. Sababi bularni qabul qilishning zamonaviy usullari bizda mavjud. Chunki modern narkobiznes egalari bizdan ancha oldinlab ketgan, qabul qiluvchilar soni ham shunga yarasha. So'nggi 10 yil ichida giyohvand moddalarni iste'mol qiluvchilarning soni 23%ga oshib, dunyo bo'yicha 240 million kishiga yetgan. Ularning aksariyat qismini 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar tashkil etmoqda. Achinarlisi 200 mingdan ortiq kishi zahri qotilning qotiliga aylanib boryapti. Shu o'rinda sizda savol paydo bo'lishi tabiiy. Bu jarayon shunchalik sirli ekan, odamlar qayerdan bilishyapti? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun Renessans minbarida giyohvand moddalar va uning iste'moli, umuman tarqalish va tarqatish usullarini muhokama etamiz. Sizda ham savollaringiz va takliflaringiz bo'lsa, RTV minbari bot manziliga yuborishingiz mumkin. Dastlab esa e'tiboringizni monitorga qaratamiz, sababi mavzu doirasida yurtdoshlarimizning fikri bilan o'rtoqlashdik. Ko'pincha ijtimoiy tarmoqlarda ko'zimiz tushadiki, aynan shunday nazoratsiz, kameralardan yiroqda deyarli odamlar o'tmaydigan hududlarni ayrim qo'shtirnoq ichidagi insonlar o'zlarini noqonuniy giyohvand moddalarini sotish uchun qulay manziliga aylantirmoqda. Buni oldini olish uchun qilinayotgan harakatlarga qaramasdan, qanday qilib fuqarolar qo'liga giyohvand moddalar yetib kelmoqda? Kuryerlar orqali, misol uchun kuryerda ishlagan odam ichida nima borligini bilmaydi, prosta yetkazib beradi. Chetroqda, hech kim ko'rmaydigan joylarda bir-biriga ulashadigan bo'lsa Domlar orasida misol uchun qurilish joylarida. Kinolarda ko'rganmiz. Hamma joyni burchaklarga tiqib ketganini ko'rganmiz. Faqat bo'ldi. Zabroshkalarda bo'lishi mumkin. Yashirib ketadi bittasi, o'sha yashirgan joydan olib ketadi. Kameralar yo'q joyda. Bunda illatlardan ko'proq yoshlar foydalanadimi yoki yoshi kattalarmi? Hozirda ko'proq yoshlar menimcha. Yoshlar. Yoshi o'rtacha yoshdagilar ko'proq. O'smir bolalar foydalanadi-da. Menimcha aldam qolganlar foydalanadi. Ko'pincha oz yoshlar. Yoshlar ham yosh kattalar ham menimcha. Bu yo'lga kirib qolishga asosiy sabab nima deb o'ylaysiz? Asosiy sabab band odam hech qachon bu xayollarni o'ylamaydi. Bekorchilikdan har balo qilib ko'radi odam. Og'ir vaziyatdan chiqib ketish uchun shu yo'lni sinab ko'rish mumkin, keyin shu yo'lga kirib ketish mumkin. To'qchilikka sho'xchilik bo'lishi mumkin. Bekorchilik, agar u ishlasa, o'qisa, unaqa narsaga vaqt topmaydi. Pul ishlash bo'lishi mumkin, chunki go'h moddadan eshitganman, pul ko'p topiladi degan. Bekorchilik, nimadir bilan shug'ullanmaslik, oilaviy muammolardan ham bolani erkin qo'yib qo'yishyapti. Guvohi bo'ldik, yurtdoshlarimizning fikrini tingladik va ular qaysidir ma'noda haq deya olamiz. Chunki ularning tarqalish usullari, qabul qilish usullari haqida barcha ma'lumotlar mavjud. Asosiysi bu, ya'ni narkobiznes sabab ko'plab insonlarning hayoti ana shu joyda tugayapti yoki bo'lmasa farzandlar nogiron tug'ilyapti, oilalar buzilishiga sabab bo'lyapti. Bizot lavhada tomosha qildik, ko'pkina yurtdoshlarimizning fikrlarini eshitdik. Abdulla aka, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Suhbatni siz bilan boshlasak, nima uchun hozirgi kunda yoshlarimiz, deylik, kattalarimiz ham ushbu moddaga o'rganib qolishyapti? Bu yurtdoshlarimiz aytgandek, to'qlikka sho'xlikmi yoki e'tiborsizlikmi? Nimadan deb o'ylaysiz? Bu yerda bir nechta omillar bor. Hali gapingiz ham to'ppa to'g'ri, to'qlikka sho'xlik bo'ldi. Haqiqatan xalqimiz yaxshi yashayapti. Alhamdulillah, Xudoga shukr deyish kerak. Juda ham yaxshi yashagandan keyin qarang, bolaga hamma narsani muhayyo qilishga harakat qilar ekanmizda. Mana o'sha aytaylik 20-asrning 70-80 yillari ota-onalar nima qilib bergan? Qo'ldan kelganini bergan. Haligi sovet do'konlarida borini olib bergan, yo'g'ini olib bera olmagan. Bolalarda armon bo'lib qolar ekanda, haligi orzu yetib olishim kerak, nimandir olishim kerak, ota-onam olib bermagan. Shu narsa bizda yo'qolib ketyapti menimcha. Hozir bolalarga hamma narsa olib beryapmiz. Haligi 2-3 yoshlikdan уже smartfon bor qo'lida, elektr samokatlar bor. Haligi bolalarda orzu qilishga joy qolmas ekan. Ya'ni bolalarning muammosi yana nimani xohlasam ekan degan muammo paydo bo'lar ekanda, mana mashu. Demak, bolaga hamma narsa berilgandan keyin hamma narsani ko'rib bo'ldimi? Haligi ota-ona bermagan narsa nima? Albatta, o'sha haligi yerga taalluqli bo'lmagan bir kosmosga olib chiqib ketadigan kayf-safo. Ya'ni yana bitta taraf bor, qarang, lazzat. Ota-onani bolaga beradigan mehr-muhabbati bir katta lazzatdan bittasida. Oddiy yer hayotiga bog'lanadigan lazzat, ovqat lazzati, er-xotin munosabati lazzatlari bor ekanda, lekin bularga haligi yetib bormaganlar bor. Ovqat lazzati qolib ketadi hozir. Yemagan narsamiz yo'q, to'g'rimi? Dasturxonimizda odamjondan boshqa hamma narsa bor. Ana shu narsa haligi bola hali
ko'rmagan lazzatini olishga harakat qilar ekan. Endi bu yerda tarbiya ham bog'liq bo'lar ekan-da, haligi xalqqa xizmat qilish, xizmat qilib o'sha xizmatdan sen mazza qilgin degan narsa agar o'rgatilmagan bo'lsa, hayotdan zavq olib yashagin degan narsani odamlar noto'g'ri tushunib qo'yadi. Zavqni lazzatga aylantirib qo'yadi. Demak, o'sha bee'tiborlik ham bo'lib qoladi bolalarga, to'qlikka sho'xlik ham, ya'ni Alloh oltin o'rtalikda deydi. Sal qattiq qo'lam bo'lish kerak, sal mehram berib turish kerak albatta. Va bolaga menimcha xalqqa xizmat qilib turib, topgan pulingni ishlatib, ana o'shani lazzatini his qilgindi bo'rgatish kerak. Haqiqatan ham va ota-onalarimiz ham farzandlarini kim bilan do'st bo'layotganini, atrofida qanday o'rtoqlari borligini ham bilish kerak. Chunki ko'p masalan do'stlaringiz sizni aynitishi mumkin-da, bir marta chakib ko'r, bir marta ichib ko'r, hech narsa qilmaydi, o'tib ketadi. Mana shunday vaziyatda o'tib ketishi mumkinmi o'zi umuman? Albatta, albatta. Bu yerda qarang, nima ta'sir qiladi? Agar ota-ona bilan bolani muloqoti yaxshi bo'lmasa, munosabat yaxshi bo'lmasa, munosabat yaxshi emasdi, o'rtada yo ota yo ona qattiq qo'llik qilib qo'ygan bo'lsa, sal qattiqroq shuf qo'yadi, biz bilamiz, to'ng'ich farzandlarni, ikkinchi farzandlarni. Ana shunda haligi bola shirin so'z kutar ekanda, mehr, muhabbat, iliq munosabat kutar ekan. Siz aytgandek, haligi atrofdagi odamlar shunga kirgizmoqchi bo'lgan odamlar juda ham zo'r gapiradi. Ularni maqtaydi. Paxta qo'yadi, qo'pol qilib aytsa-da, shunaqangi ko'klarga maqtaydi yoki boyib tasi aytgandek, mamami yevor, ichvor, hoz muammoing hal bo'ladi deganda, haligi iliq gapga nima deydi anu, och bo'lib turgan bolaning qalbi laqa tushib qoladi. Buni bilamiz, biz narkotik moddaga tushgandan keyin o'rganish bittada hosil bo'lar ekan juda ko'plarida va bolani qaytib chiqishi juda qiyin bo'ladi. Fikringiz uchun rahmat va yana davom ettiramiz. Rahmat uchun. Haqiqatan ham bugun taklif bo'lmasa talab bo'lmaydi dedi Husan aka. Studiyamizda xush ko'rdik sizni. Bugun biz samolyot orqali yoki poyezd orqali yoki taksi orqali umuman chegarani kesib o'tayotganimizda yoki kirayotganimizda o'sha maxsus tekshiruvlardan o'tamiz. Haqiqatan ham chegaramizda tekshiruvlar juda yaxshi yo'lga qo'yilgan, shak shubhasiz. Lekin shunday bo'lsa ham bizning yurtimizga mana shu zahri qotil qaysidir yo'llar bilan kirib kelyapti. Tan olib aytishimiz kerak. Va bular haqida aniq raqamlar bormi, o'syaptimi yoki kamayyaptimi va qanday yo'llar bilan kirib kelyapti bizning chegaralarimizdan bu zahri qotil? Assalomu alaykum. Haqiqatan ham juda ham o'rinli dolzarb savol va nafaqat bu bojxona xodimlarini, nafaqat huquqni muhofaza qiluvchi idoralar xodimlarini, balki barcha yurtdoshlarimizni hamisha o'ylantiradigan va selgak bo'lishga undaydigan savol deb hisoblayman. Shu paytga qadar O'zbekistonda mana shu narko vaziyatga salbiy tarafdan ta'sir qilayotgan eng asosiy omil sifatida biz shu yon qo'shnimiz Afg'onistonni ko'rib kelganmiz. Chunki bilasiz, o'sha an'anaviy giyohvandlik vositalarining moddalarining asosiy qismi hali hanuz ushbu davlat hududida yetishtirilmoqda. Va mana shu narkotik vositalarning O'zbekistonga noqonuniy kirib kelishi yoki O'zbekiston hududidan tranzit tarzda harakatlanishi o'sha shimoliy yo'nalish deymiz, shimoliy yo'nalish orqali amalga oshirilmoqda. Buni tan olish kerak, xususan o'sha respublikamiz hududiga afg'on narkotiklari, narkotiklarning asosiy qismi, demak, Tojikiston va Qirg'iziston orqali kirib kelmoqda. Buni o'sha tahlillarda, raqamlarda ham ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari narkotik vositalar, demak, Afg'oniston, Eron, Turkmaniston, O'zbekiston, Qozog'iston, Rossiya yo'nalishi bo'ylab harakatlanadi hamda Afg'oniston, Tojikiston, O'zbekiston, Qozog'iston, Rossiya yo'nalishi bo'ylab harakatlanadi. Mana shu yo'nalishlar orqali, demak, respublikamiz hududidan olib o'tish ko'rinishlar bo'lmoqda. Masalan, birgina 2024 yilning o'zida mana yarim yillikdagi raqamlarni qaraydigan bo'lsak, to'g'risini aytish kerak, kishi xotirjamlikka berilishga umuman haqqimiz yo'qligi yana ham oydinlashadi. Mana shu 6 oy ichida aynan birgina bojxona organlari tomonidan 284 kg giyohvandlik vositalari hamda 438 litr giyohvandlik moddalari to'xtatib qolindi. 284 kg endi o'tgan yil agar shu davr bilan taqqoslaydigan bo'lsak, 161 kg ga ko'paygan bu yil. Demak, respublikada o'sha narko vaziyat salbiy tomonga o'zgarganligini tan olib aytishimiz kerak. Buni raqamlarni o'zi ko'rsatib turibdi. Va shuning uchun endi savol qo'yapsiz, qayerdan kirib kelyapti degan savol. Qayerdan? Demak, hozir aytib o'tdim, an'anaviy narkotiklar, demak, o'sha shimoliy yo'nalish orqali olib o'tishga urinishlar bo'lyapti. Respublikamiz hududidan tranzit tarzida harakatlanayotgan yuk avtotransport vositalariga bekitib yoki o'sha temir yo'l vagonlar va konteynerlarga bekitgan holda olib o'tishga urinishlar bo'lmoqda va ikkinchi bir muammo yuzaga kelyapti. Ikkinchi bir vaziyat, men hozirgi vaziyat tahlil qilib aytamanda, an'anaviy giyohvandlik vositalari bilan sintetik giyohvandlik vositalari o'rtasida nafaqat bizning mintaqada, balki o'zi butun dunyoda bir o'ziga xos qo'shtirnoq ichida poyga ketayotgandek desa noto'g'ri bo'lmaydi. Endi mana sintetik narkotiklar yoki o'sha kuchli ta'sir qiluvchi moddalar, mana trofikamid, tramadol, lirika kabi masalan sanashimiz mumkin. Bularni ommalashishiga sabab bo'layotgan omillardan yana bittasi
Afsuski mana shu mintaqa Markaziy Osiyo bo'yicha qaraydigan bo'lsak, giyohvandlikka, shu jumladan mana shu kuchli ta'sir qiluvchi moddalarga nisbatan murosasiz barcha davlatdan bir O'zbekistonda murosasiz kurashyapti deb ayta olmaymiz. Biz vaqti-vaqti bilan mana qonunchiligimizda o'sha demak chek muomalasi cheklangan psixotroplar, o'sha kuchli ta'sir qiluvchi moddalar ro'yxati vaqti-vaqti bilan yangilab borilyapti, lekin ayrim qo'shni davlatlarimizda hali hamus ular ochiq savdoda, ya'ni qonuniy savdoda, dorixonalarda bemalol sotilyapti. Bilasizmi, mana shu qo'shni davlatlardan bittasini misolda aytaman-da, mayli endi aynan qaysi davlatligini tilga olishimiz hojati yo'q. O'sha bitta davlat aholisi juda ham kamsonli va u bugun o'sha davlatga kirib borayotgan birgina o'sha trofikamid misolida qaraylikda, ko'zga tomizladigan dori. Birgina o'sha davlatga olib kirilayotgan trofikamidni o'sha davlat aholisiga nisbatan solishtiradigan bo'lsangiz, go'yoki butun boshli mamlakat ko'z kasalligi bilan kasallangan degan tasavvur shakllanadi. Vaholanki bu yerda o'sha qulay u yerdagi qulay qo'shtirnoq ichidagi muhit orqali demak mazkur davlatga mana shu kuchli ta'sir qiluvchi dorilar va dori vositalari jamlanyapti va sekin ular turli yo'llar bilan respublika hududiga, O'zbekiston hududiga olib o'tish urinishlari bo'lyapti. Aynan sintetik o'sha kuchli ta'sir qiluvchi moddalar bo'yicha qaraydigan bo'lsak, mana 50 ta holatda 78 ming dona bularni hammasi Farg'ona vodiysi hududida fosh qilingan. Demak, o'sha yerdagi chegaralarimiz murakkab joylashgani ham bugun bu illatga, bu muammoni avj olishiga hissa qo'shyapti. Buni ham tan olishimiz kerak. Haqiqatan ham bugun mavzu dolzarb bo'lganligi uchun ham biz bu yerda muhokama qilyapmiz. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, bizni jonli efirda yurtdoshlarimiz tomosha qilishyapti, to'g'rimi? Va bizda yurtdoshlarimizdan kelgan audio savol bor, birgalikda eshitamiz. Qaynim tabletka iste'mol qiladi. O'zim va farzandlarimdan qo'rqaman. Sarxush paytida bizga ziyon yetkazishi mumkinmi? Uydagilarga aytsam, doim tan olishmaydi. Bilib turib bilmaslikka olishadi. Jaloliddin aka, mana studiyamizda turibsiz va siz mana shunday holatlar bilan qaysidir ma'noda duch kelgansiz, to'g'rimi? To'g'ri. Va aytingchi, Jamoliddin aka, mamlakatimizda ichida hozir vaziyat qanday? Ya'ni giyohvand moddalarini tarqatish usullari haqida bizga ma'lumot bersangiz. Endi bu mavzu juda ham katta. Bu mavzuni men 3ga bo'lgan bo'lardim. Ya'ni ananaviy, boya Husan aka aytgandek, ananaviy narkotiklar, o'sha geroin, nasha va boshqa turdagi. Bundan tashqari kuchli ta'sir qiluvchi va psixotrop dorilar. Bundan tashqari mana eng og'riqli mavzuimiz, muammoimiz bu kimyoviy usulda olinadigan giyohvandlik vositalari. Sun'iy tarzda. Sun'iy tarz. Endi ananaviy giyohvandlik vositalarini nazorat qilish nazoratda bu narsa, mana boya Husan aka ham aytib o'tdilar. Nazorati sal qiyin kechayotgani bu o'sha sintetik narkotiklar. Sababi sintetik narkotiklar kimyoviy usulda olinadi. Ikkita moddani bir-biriga qo'shsa, u odamga o'sha deylik geroinni kayfini beradigan kayf berishi mumkin. Shuning uchun ham muammoli bizani mavzu aynan sintetik narkotik vositalar. Endi bularni tarqalishi juda ham katta mavzu. Agar ruxsat bersanglar, men tushuntirib bersam. Bu internet orqali sotilyapti hozirgi kunda. Ichki ishlar vazirligi umuman olganda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda o'sha saytlarni blok holatga keltirish ishlari o'tkazilyapti, lekin bitta saytni blok holatga keltirsangiz, yana ikkita o'shani prototipi paydo bo'ladi, sayt ochish boshqa qanday muammo emas bugungi kunda. Endi qanday bizni sotilyapti? Buni muammoli tomoni o'sha kuryer dedi boya tomoshabinimiz ham. Kuryer jinoiy guruh rahbarini tanimaydi. Ular bitta katta jinoiy guruh bo'ladi. Jinoiy guruhda jinoiy guruh rahbari, hattoki hisobchisi, omborxonachisi, oxirida o'sha kuryer. Kuryer qanday qilib bularni domiga tushib qolyapti? Kuryer internetdan ish izlaydi, katta miqdordagi pul taklif qilinadi kuryerga. Jinoiy guruh rahbari mana shu yerda ozgina hiyla ishlatadi. Ya'ni kuryerda bor ma'lumotlarni oladi, shaxsiy ma'lumotlarni, shu pasport bo'ladimi, ID karta bo'ladimi oladi-da, keyin omborchi qo'ygan manzildagi o'sha narkotik vositalarni manzilini beradi. Manzilini bergandan keyin kuryer borib, o'sha yerdan olib tarqatish ishlari bilan shug'ullanadi va joylashgan joyini jinoiy guruh rahbariga beradi. Demak, qaysidir ma'noda o'sha qo'shtirnoq ichidagi katta tadbirkorlarga aylanib ulgurdi desak bo'ladi. Bizda esa mavzuga aloqador reportaj bor, birgalikda tomosha qilsak, ana undan keyin fikrlarda davom ettiramiz. So'nggi 10 yil ichida giyohvand moddalar iste'mol qiluvchilar soni 23%ga oshgandan xabaringiz bormi? Jahonda 240 million kishi muntazam ravishda giyohvand moddalarni iste'mol qilishi aniqlangan.
ularning aksariyat qismini 30 yoshgacha bo'lganlar tashkil etmoqda. Buning oqibatida har yili 200 mingdan ortiq kishi hayotdan ko'z yummoqda. Xo'sh, O'zbekistonda hozirda vaziyat qanday? So'nggi paytlarda bizda giyohvandlik vositalarini noqonuniy sotish bilan bog'liq jinoyatlarning o'sishi kuzatilmoqda. 2021 yildan 2023 yilgacha bo'lgan davrda bunday jinoyatlarga qo'l urgan yoshlar salmog'i 21.6% dan 28.1% ga oshgani achinarli. Ma'lumotlarga ko'ra, so'nggi 3 yilda huquq tartibot idoralari xodimlari tomonidan narkotik moddalar bilan bog'liq 26 mingga yaqin jinoyat ishi qo'zg'atilgan. 18 mingdan ortiq shaxs javobgarlikka tortilgan. Shundan 4 mingdan ortig'i 30 yoshgacha bo'lgan shaxslardir. Kamalarni tanaffusdan so'ng davom ettiramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Minbarida muhokamalar davom etadi. Bugun biz giyohvand moddalar uning iste'moli, tarqalish va tarqatish usullarini muhokama etyapmiz. Bizning studiyamizda yana bir ekspert tashrif buyurganlar. Assalomu alaykum, xush ko'rdik. Yuqorida suhbatimiz davomida aynan mavzuga aloqador xorij tajribasini o'rganganmiz va bu bo'yicha takliflar bildirganmiz deb aytib o'tdingiz. Marhamat, tomoshabinlaringizga ham bu bo'yicha fikrlaringizni bo'lishsangiz. To'g'ri, hozirgi kunda yurtimizda giyohvandlik amalda mutaxassislar tomonidan kasallik sifatida qabul qilinadi, lekin dunyo davlatlari tajribasini oladigan bo'lsak, ularda bu bizga nisbatan ancha rivojlangan va ularda bu epidemiya sifatida qabul qilinadi. Dunyoning rivojlangan ko'plab davlatlarida ba'zi bir davlatlarda shunaqa holatlar bo'lgan, favqulodda holat e'lon qilingan giyohvandlikka qarshi kurash bo'yicha. Misol, Amerika tajribasini oladigan bo'lsak, Donald Trump davrida 2 marotaba, Biden davrida 1 marotaba giyohvandlikka qarshi kurash bo'yicha favqulodda holat e'lon qilingan holatlari kuzatilgan. Endi xorij davlatlar tajribasini biz o'rganganimizda ko'proq Osiyo mamlakatlari bizga yaqin bo'lgani uchun Singapur tajribasini o'rganganimizda shunaqa bir holatga guvoh bo'ldik. Ularda to'g'ri inson huquqlari masalasi butun dunyoda birinchi o'rinda tursa-da, aynan giyohvandlik moddalar masalasiga kelganda ularda shunday bir tendensiya shakllangan. Inson huquqlarini chetga surib qo'yib bo'lsa ham, giyohvand moddalar savdosi bilan shug'ullanayotgan shaxslarga og'ir turdagi jazo choralarini qo'llash bo'yicha amaliyot mavjudligini ko'rib chiqdik. Shu sababdan biz milliy strategiyamizga taklif ishlab chiqamizda amaldagi milliy qonunchiligimizni yanada jazo tizimini og'irlashtirish bo'yicha ham takliflar berilgan. Bundan tashqari biz yana bir holatni guvohi bo'ldik. Tendensiya rivojlangan mamlakatlarda giyohvandlikka chalingan shaxslarni davolashda ko'proq profilaktik dasturlar va ta'lim dasturlariga juda katta ahamiyat qaratiladi. Ko'proq maktab yoshidan boshlab ularda ta'lim dasturlariga giyohvand moddalar bo'yicha ma'lumotlar kiritilgan. Ular qanday qaysi sinfdan boshlanadi bu? O'rta sinflardan ko'proq boshlanadi, chunki 5-6 sinflarga to'g'ri keladi va bundan tashqari ota-onalar hozirgi kunda dunyoda ham shu muammo, global muammo mavjud. Giyohvand moddalar va ular haqidagi ma'lumotlar olishning manbai masalasi muammo bo'lgan. Shu sababdan xorijiy mamlakatlarda shu yo'lga qo'yilgan, ya'ni mobil ilovalar yoki bo'lmasa dasturlardan foydalanish tarmog'i mavjud. Bunda nima qilinadi? Ota-onaga giyohvand amaldagi hozirgi kunda qanaqa giyohvand moddalar mavjud yoki psixotrop moddalar yoki sintetik moddalar, ular qanday usulda tarqatiladi? Agar farzandida shunga o'xshash holat bo'ladigan bo'lsa, uni belgilari haqida mobil qurilmalariga yoki mobil ilovalar orqali ma'lumot beruvchi dasturlardan foydalaniladi va buni yana davolovchi xususiyatlari ham bor. Shunaqa mobil ilovalar mavjudki, ularda davolashga yordam beradi. Ya'ni davolanayotgan shaxsga motivatsiya beruvchi, uni oldinga intilishga harakatga undovchi mobil ilovalardan foydalanish tarmog'i ham shakllangan. Shu sababdan biz amaldagi rahmat javoblar uchun. Demak, men uchun qiziq, haqiqatdan ham mobil ilova orqali farzandini o'sha nazoratga olish yoki boshqa ma'lumotlarga ega bo'lish. Va yana bir savol bor. O'zi bugun narkotiklarni iste'moli va savdosi bilan bog'liq qonunchiligimizda yana qanday o'zgarishlar bor? Muhammadjon aka, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Darhaqiqat, bugungi mavzuimiz juda ham dolzarb mavzu. Giyohvandlik moddalari bu asr vabosida bejizga aytilmaydi. Darhaqiqat, uni ko'lami, uni salbiy oqibatlari mana ko'rib turibmiz, juda ham ayanchli ahvolga olib kelishi mumkin. Lekin shu bilan bir qatorda aytish kerakki, ana shu giyohvandlik vositalariga qarshi olib borilayotgan keng ko'lamli kurash natijasida
ularni analoglari yoki psixotrop moddalar va kuchli ta'sir etuvchi zaharli moddalarni qabul qilish yoki ularni reklama qilish bilan bog'liq holatlarda afsuski ko'payishiga turtki bo'ldi. Misol uchun aytish kerakki, hozirgi kunda mana shu giyohvandlik vositalari, analoglari, psixotrop kuchli ta'sir etuvchi zaharli moddalarni tarqatishda yangi usullardan biri bu grafiti usuli yoki narkograffiti usuli deyishimiz mumkin. Bu ta'lim dargohlari yoki aholi yashaydigan joylarda devorlariga ana shu manzil yozib ketiladi, internet do'konda manzil yozib ketiladi. Yoki oddiy QR kodlar, QR kod orqali telefon raqam, buni usuli juda ham ko'p. Misol uchun 2021 yili 200 dan oshiq holat qayd etilgan bo'lsa, 22 yilda bu holat 3000 ga yaqin. 2023 yilda 7000 dan oshiq holat qayd etilgan. Bu nimaga oshib ketyapti? Nimaga buni holat sabab deydigan bo'lsak, bularga nisbatan qonunchiligimizda alohida jazo yo'qligi, ya'ni umumiy obodonlashtirish qoidalarini buzgan, ana shu devorga bir surat qoldirgan, bir nima qoldirganligi uchun javobgarlikka tortilgan. Birinchi sababi shu. Ikkinchisi, endi hozir bilamiz, hamma joyda internet rivojlandi, ijtimoiy tarmoq rivojlandi, ommaviy axborot vositalari rivojlanyapti. Mana shu vositalar yordamida ham afsuski tarqatishni imkoniyatlari ko'payib ketdi. Mana Telegram kanallari deymizmi, bir kunlik mana shu har xil turdagi botlar, saytlar chiqib ketyapti. Buni yomon tomoni aybdorni topishni qiyinlashtiradi. O'sha uni topib borgungacha bo'lgan bir jarayonni qiyinlashtiradi. Mana bu holatlar ularga ham demak umumiy asosda jazo tayinlanganligi va o'ylaymanki, eng achinarlisi barchamizni qayg'uga soladigani bu jarayonda voyaga yetmaganlar, yosh bolalarni mehnatidan, maktab o'quvchilarida vositachi sifatida foydalanilganligi bu juda ham eng ayanchli holat. Buni oldini olish uchun nima qilindi deydigan bo'lsak, demak bu bo'yicha qonunchilikka takliflar kiritildi. Qonunchilik palatasida bu mana shu holatlarda, salbiy holatlarda oldini olishga qaratilgan alohida moddalar bu Jinoyat kodeksiga, Jinoyat protsessual kodeksiga hamda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga alohida o'zgartirishlar, qo'shimchalar kiritish ko'zlatilgan. Misol uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda buni alohida 56.2, 56.3 prim moddalar bilan to'ldirilyapti va unda alohida hammasini jazosi ko'rsatib o'tilyapti. Eng oliy jazo qanday bo'ladi sir bo'lmasa? Bu yerda oldin ma'muriy jazo qo'llaniladi. Ma'muriy jazoni amalga oshirgandan keyin bu holat takrorlanadigan bo'lsa, Jinoyat kodeksining mana to'ldirilayotgan moddasi bor. 16.5 million so'mgacha jarima, 360 soatgacha majburiy jamoat ishlari yoxud 3 yilgacha axloq tuzatishlari va undan keyin ozodlikdan cheklash. Endi buni ham takrorli sodir etganligi yoki og'irlik darajasi albatta buni o'sha oshib muhofaza qiluvchi organlar albatta hammasi oshib boradi. Mana shu holat ham ularni bir qadam mana shu holatlardan saqlashga xizmat qiladi. Rahmat javoblar uchun. Fikringizni davom ettiramiz. Haliroq va bizda aynan mana shu mavzu bo'yicha lavha bor. Birgalikda tomosha qilamiz. Narkotik moddasining birgina urami bir umrlik hayotingizni bir pasda izdan chiqarib yuborishi yoki butunlay yo'q qilib yuborishi ham mumkin. O'zbekistonga olib kirilishiga urinayotgan mana shunday narkotik moddalarning deyarli barchasi tegishli tashkilotlar tomonidan to'xtatib qolinmoqda. Ana shunday holatlardan biri Farg'ona viloyatida fosh etildi. Qirg'izistondan yo'lga chiqqan jami og'irligi 9 kg 57 gram gashish moddasi o'z manziliga yetib bormadi. Narkotik vositalar bilan bog'liq yana bir yirik holat. Surxondaryo viloyatida Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida katta miqdordagi narkotik vositalar fosh etildi. Unda qo'shni Tojikiston davlatidan olib kirishga urinilgan jami og'irligi 39 kg 409 gram geroin, 35 kg 745 gram opiy hamda 14 kg 545 gram gashish moddalari aniqlanib, protsessual tartibda rasmiylashtirilgan va tegishli moddalar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgandi. 3-chi holat esa Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanida fosh etildi. Qozog'iston fuqarosi to'xtatilib, uning yuk sumkasi tekshirilganida jami miqdorda 46 kg 738 gram gashish giyohvandlik moddasi aniqlanib, tegishli tartibda rasmiylashtirildi. Ushbu ma'lumotlar 2024 yilga tegishli va bu kabi holatlar juda ham ko'p sodir bo'ladi, ammo deyarli ularning hammasi jazosiz qolgani yo'q. Jazosiz qolgani yo'q haqiqatan ham, lekin afsuski qanday bo'lmasin, Husan aka yuqorida ta'kidlaganimizdek, bu chegaralarimiz orqali kirib kelyapti va qanday usullarda deyishimiz mumkin. Biz guvohi bo'lyapmiz, o'sha chegaralar orqali xonadonlardan yer osti yo'llari bo'lyapti. Bu o'sha tadbirkorlikdan tashqari, balki biz bilarmiz yoki bilmasmiz, mana shunday tovarlar kirib kelgandir yoki boshqa usullardan chegaradan otish holatlarini ham biz o'sha ijtimoiy tarmoqlarda guvohi bo'ldik-da. Yana qanday g'ayrioddiy usullar mavjud bizda?
Haqiqatan ham shu eng yaqinda o'sha hali o'tgan oyda sodir bo'lgan holat, qo'shni Qozog'iston bilan chegarada 300 metrlik, 310 metrlik tunnelli xonadonda tunnel kavlangani. O'sha xonadon egasi bilan suhbatlashdim. Har bitta yuk partiyasini, bitta sumkani aytaylik, bitta korobkani aytaylik, o'rtacha 50 dollarga olib o'tib berardim deb aytayapti. Va kafolat yo'q. U o'sha holatda dori bilan fosh qilinganida kafolat yo'q. Sintetik dori vositalari, o'sha narkotiklar yoki bo'lmasa kuchli ta'sir qiluvchi modda dori vositalari, giyohvandlik vositalarini olib o'tmayotganiga albatta kafolat yo'q. Boya aytib o'tdim, o'sha Farg'ona vodiysi hududida eng ko'p kuchli ta'sir qiluvchi moddalar eng ko'p Farg'ona vodiysida aniqlanayotgan sababini ko'rsatib o'tdim. Birinchidan, chegaralarimiz murakkab joylashuviga ega. Tan olish kerak. O'sha transchegaraviy daryolar orqali qoplaga solib, yaxshilab uni skochlab, oqizib yuborish kabi holatlar bor yoki bo'lmasa o'sha ikkinchi bir o'sha sim to'siqlar orqali u tomondan bu tomonga otish kabi holatlar ham bor. Endi yana bitta holat bor, mana shu jarayonni murakkablashtirayotgan va aniqlashga qaysir ma'noda xalal berayotgan holat bor. Sintetik giyohvandlik vositalari an'anaviy giyohvandlik vositalaridan farq qiladi, hidi yo'q, ta'mi yo'q. Xizmat itlari, kinologlar uni fosh qila olmasligi mumkin. Eng ko'p bo'layotgan holat mana shu sintetik narkotik vositalari eng ko'p bo'layotgan holat, bittasini ahamiyat bering, aytib o'taman. Pochta va kuryerlik jo'natmalari orqali olib kirishga bo'lgan urinishlar uchramoqda. 19 ta holat. Bilmaydi nima olib ketayotganligini. Hujjatda yozilyapti, mana bo'layotgan holat. Hujjatda yozyapti, xonaki gullar uchun mineral o'g'it. Oddiy shunchaki 500 gram kukun, oq kukun. Yoki yana yozyapti, kosmetika vositalari uchun xomashyo 2 kilo, 3 kilogram kelyapti. Bu yerda o'sha tezkor xodimlarimizdan ziyraklik talab etiladi. Masalan, xonaki gullar uchun mineral o'g'itni Niderlandiyaga buyurtma berishga hojat bormi-kan degan savol tug'iladi va xolanki bizda mineral o'g'itlar o'zi shundoq ham yetarli darajada. Mana shu jarayonni o'rganib, shu orqali fosh bo'lyapti. Yoki bo'lmasa, o'sha kosmetik vositalar uchun xomashyo deb kirib kelayotgan 5-6 kilogramlik moddani pensioner ayolga kelyapti. O'sha ayol bog'langanimizda qarangki, u kosmetik vositalar ishlab chiqaruvchi bir tadbirkor emas, hattoki nomiga jo'natma kelayotganidan ham bexabar. Xabari yo'q. Mana shunaqa tarzda fosh bo'lyapti. Sintetik giyohvandlik moddalarni o'sha eng katta muammosi ularni hidi yo'qligi va ularni yana bitta holat bu kabi holatlar xullas juda ham ko'p sanasa bo'ladi. Yana ham ko'p sanash mumkin-da. Rahmat sizga. Va sun'iy intellektni eshitamiz, marhamat. O'zbekiston hududida oxirgi yillar davomida narkotik va psixotrop moddalarning qancha turlari aniqlangan, ularning qanchasi oldin muomalada bo'lmagan va ilk bor narkotik modda sifatida qayd etildi? Ushbu savolga javob juda ham o'rinli savol. Mana aytishim mumkin, mana shu 6 oyning ichida birinchi yarim yilligimizda salkam 170 kg gashish ushlangan, 48 kg yaqin geroin, 30 kg oshiq opiy, 9,5 kg ko'k nori xashagi. Bular har doim eshitib yurgan o'sha an'anaviy giyohvandlik vositalari. Ana endi o'sha yangi kirib kelayotgan eng ko'p ushlanayotgan holatlar 5 kg mefedron yoki bo'lmasa 5-6 kg alfa PVP, 186 litr amfetamin hamda 252 litr metafetamin. Sintetik narkotiklarni fojiali, dahshatli tarafini his qilishlaringiz uchun taqqoslashimiz kerak-da. Masalan, bir necha 100 kg geroinni qo'shtirnoq ichidagi kayfini bir necha 100 gram sintetik narkotik berishi mumkin. Ana kerak bo'lsa. Fojia mana shunda. Dahshatli tomoni mana shunda. Mana bitta holat bo'ldi. Shu yili buni endi albatta aytib o'tishim kerak. Bu transchegaraviy holat aniqlandi. 29 fevralda Surxondaryo viloyatida aniqlanayotgan holatda qarangki, o'sha tadbirkorlik subyekti bizning hududimizdan tranzit tarzida qo'shni Qozog'istonga tovar olib o'tyapti, energetik ichimliklar deb hujjatlarda qayd etilyapti va qarangki, mana shu 21 dona qutidagi 504 dona, ya'ni 252 litr banishni deymiz, idishlardagi energetik ichimliklar qarangki, bu tekshirilganimizda metafetamin sintetik o'sha giyohvandlik vositasi bo'lib chiqib keldi. Achinarli holatlar. Abdulla aka, sizga yuzlanmoqchimiz. Siz suhbatda bo'lgan yoki sizga murojaat qilgan fuqarolar orasida mana shunday narkotik moddalarni qabul qiladi yoki bo'lmasa psixotrop moddalarga o'tirib qolgan shaxslar bormi va ular nimaga aynan mana shunday bo'lyapti? Qanday omillar bilan, sabablari nima? Yuqorida aytib o'tdingiz, misol uchun to'qlikka, sho'xlik yoki boshqa. Endi boshqa bizga noodatiy holatlar ham bo'ladimi yoki majburlash holatlari? Maylimi, qo'shimcha qilsam, aynan mana shu narkotik moddalarni iste'mol qilish albatta bu jismoniy emas, psixologik holat hisoblanadi, to'g'rimi? Va sizni oldingizga kelayotgan yoshlar aynan necha yoshni tashkil qiladi va haqiqatan ham shu yo'ldan men qaytmoqchiman, sog'lom turmush tarziga o'tmoqchiman degan insonlar ham bormi?
judayam kam bunaqalar. Azizlar bitta narsani tushunish kerak. Bu narkotikka o'tirib qolgandan keyin haligi iroda judayam susayib ketadi. Mana mutaxassislar biladi. Iroda judayam kuchli bo'lish kerak. O'sha narkotikka tashlashni o'zi anglagan holda yo'man chiqib ketishim kerak, sog'lom hayotga o'tishim kerak deydiganlar judayam kam foiz. Men hayotimda bir bittani eslay olaman. Onasi yetaklab keldi, uylangan bola, mana shu tabletkaga o'tirib qolgan. Xo'p deb onasi bilan keldi. Baribir ba'zan ichib turaman dedi. Nimaga? Haligi xumor juda qattiq bo'lar ekan. Ana endi uni tagini surishtirsangiz, o'sha bolaning otasi yo'q. Shu eng asosiy sabab. Qarang, ota-onasidan boyiga aytganim, yo qattiqqo'llik ko'rdi yoki to'liq emas oilada o'sayotgan bolada shunday ham qalbida psixotravma bo'ladi. Haligi mehr-muhabbat his qilmas ekan-da, qalbida juda ham qattiq qalb og'rig'i bo'lar ekan. Yana qo'shimcha bunga haligi oilaviy muammolarda uyga kelsa onasi bilan xotini urushib turibdimi? Yo uni yonini olish bilmaydi, yo buni yonini olish bilmaydi, ko'chaga chiqib ketadi. Qalb juda ham qattiq og'riydi. Buning uchun nima deyiladi? Masalan, mutaxassislarga, ruhshunoslarga murojaat qilsa, haligi aql ozgina faolligi to'xtatilishi kerak bu yerda. Sal bo'shashtiruvchi mashqlar berib, u bilan gaplashib, dardini ichidan sug'urib olish kerak. Lekin afsuski bizda shu narsa psixologga borgansa, men sizga psixmanmi degan javobni berishadi. Noto'g'ri talqin. O'sha miyani tormozlash uchun ochig'ini aytaylik, sovet davrida aroq ichardi odamlar. To'g'risi, spirtnoy ichimlik ichilardi, u payt narkotik deyarli yo'q edi, spirtnoyda, lekin ertasi kuni u chiqib ketadi o'pka orqali va bunga o'rganib qolish uncha bo'lmaydi. Ana endi hozir o'sha tabletka juda ham arzon, juda ham nima deydi, sotib olish oson, menimcha aptekalar ham bir paytlar sotardi shekilli. Uni iste'mol qilish ham oson. Hatto eshitdimki, mana mana shu taksida yuradigan, haligi kira qilib yuradigan birodarlarni ham eshitdimda, Matizda ketyapti, 20 ming pul ishladi, yugurib kirib aptekadan olib bittasini tashib oladi. Nimaga? Uyda muammo bor. Yetishmovchilik, onasi bilan kelin janjallashgan. O'shani inson qalbi shunaqangi og'riganda chidolmas ekanda, haligi dori ichganda miya tormozlanar ekan. Haqiqatan tormozlanadi. Men ta'sir qilish vaqtlarini bilmayman, taxminan 2-3 soatmi, 4 soat, 5 soat haligi qalbi yayrar ekan. Dunyoni suv bossa to'pig'iga chiqmaydi, hech narsaga e'tibor qilmaydi u. Ana shuni kayf deb bila boshlaydi. Va haqiqatan u haligi osmonlarga olib chiqib ketib aylantirib kelsa kerak, ertasi kuni uyga borsa yana ishkalmi, yana xuddi shunga o'tiradi shu. Mana shu sababi. Xo'p, yana bitta savol paydo bo'ladi. Ota-onalar qayerdan bilsa bo'ladi farzandini mana shunday psixotrop tabletkalarni iste'mol qilayotganini? Va mana shu savolga qisqa reklamadan so'ng javob olamiz. Menimcha mavzu barcha uchun qiziq bo'ladi, bizni kuzatishda davom eting. 2021 yildan 2023 yilgacha bo'lgan davrda giyohvand moddalarning noqonuniy aylanishi bilan bog'liq jinoyatlar soni barqaror o'sgan. Bunday jinoyatlarga qo'l urgan yoshlar soni qanchaga ortgan? Narkotik va psixotroplarning qaysi turlari ommalashmoqda va buning sababi nimada? Ushbu savollar o'tgan vaqt davomida o'z javobini topdi. Qolaversa, sun'iy intellektning doimgidek noodatiy savollari tinglanib, yurtdoshlarimizning ayni mavzu yuzasidan fikrlari eshitildi. Mamlakatimizda narkologiya xizmati talab darajasidami? Giyohvand moddalarga qaramlar soni oshib borar ekan, bunday xizmatlar yetarlimi degan savol ham paydo bo'ladi. Qonunchilik va jazo choralarini kuchaytirish vaziyatni yengillashtiradimi? Bizning minbar atrofidagi muhokamalarda ushbu savollarga javob olishingiz mumkin. Renessans minbari, muhokamalar markazi. Dasturimiz jonli efirda davom etadi. Mavzuga aloqador savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, RTV minbari bot manziliga yuborishingiz mumkin. Va Abdulla aka, marhamat, yuqoridagi savolga javob berishingiz mumkin. Ya'ni eslatib o'tamiz yurtdoshlarimizga, ota-onalar farzandlarini mana shunday moddalarni iste'mol qilayotganlarini qayerdan bilib olsalar bo'ladi. Bilasizmi, psixologiyada emotsional kachelik degan narsa bor. Ya'ni farzandni emotsional ruhiy holatini ozgina kuzatish kerak. U bola og'ir, bosiq, bir xotirjam bo'lishi mumkin o'z tabiatdan. Lekin agar shu moddaga o'tirib qolgan bo'lsa, deylik, o'shani qabul qilmagan paytda badjahl, serg'azab, arzimagan narsaga baqir chaqir qilib, bu narsalarni sindirib, uydan chiqib ketadigan bo'lsa, demak, bilingki, xavotir olishga o'rin bor. Yoki aksincha, juda ham haligi nima deydi, shoq shaddod bola birdan xotirjam bo'lib qolishi mumkin, jim o'tirishi mumkin va yana bitta belgi bor, hozirgilarda bormi yo'q bilmayman, xuddi ko'zi oynadek bo'lib qoladi deyishadi. Ya'ni adekvat reaksiya bermay qo'yadi. Oldin bir qanaqadir hazillarga kulgan bo'lsa, savollarga javob bergan bo'lsa, u savol javob bermasligi mumkin, jim o'tirib qolishi mumkin. Bu albatta dozasiga ham bog'liq, mutaxassislar yaxshiroq biladi menimcha. Demak, har kuni muloqot qilish kerak. Farzandlar bilan albatta muloqot qilib, munosabatni yaxshilab turish kerak. Xo'p, Muhammadjon aka, qo'shimcha fikringiz bor? Ha, qo'shimcha qilmoqchiman. Fikrlarni qo'llab-quvvatlagan holatda, darhaqiqat ota-ona farzandi bilan muloqot qilishi
do'st bo'lish kerak deb o'ylaymanda. Ya'ni hammamizni hayotimizda har xil holatlar bor, yutuqqa erishamiz, kamchilik, past balandlar bor. Ana shunaqa holatlarda maktabda deymizmi yoki ko'chada qandaydir muammoga duch keldi, to'siqqa duch keldi, qiyinchilik holatini ota-onasiga bemalol kelib ayta olishi, ota-onadan mana shu holatda yechim olish kerak. Hamda misol uchun mana ko'pchilik hozir yoshlarimiz telefonlardan, ijtimoiy tarmoqlardan foydalan. Ota-ona bemalol shuni ko'rish kerak, nazorat qila olish kerak. Muhokama qilish kerak. Ana shu zaharli moddalar, narkotik yoki boshqa vositalar haqidagi dastlabki xulosalarni, uni qanday salbiy oqibatga olib kelishi, ertaga hayotida nimalarni yo'qotib qo'yishi mumkinligini ota-ona tushuntirish kerak. Rahmat javoblar uchun. Jamoliddin aka, sizga yuzlanmoqchimiz. Faoliyatingiz davomida mana shunday holatlarga hech duch kelganmisiz? Ya'ni o'smirlar yoki yoshlar orasida uni qabul qilganligi. Endi bu narsa mavzu katta dedim-ku, boya ta'kidlab o'tganimdek, misol uchun giyohvandlik vositasida umuman boshqacha. Ananaviy o'sha eski turdagi giyohvandlik vositasida. Keling, psixotrop moddalar haqida gaplashaylik, chunki yoshlarni boshqalarni sotib olishga puli yetmaydi, shundoqam. Ya'ni qolganlari arzon. Tabletkaga keladigan bo'lsak, boya aytganimdek, juda muammoli vaziyat, sababi boladan ota-ona nimaga dori ichyapsan deb savol beradigan bo'lsa, boshim og'riyapti desa, o'sha yerda muloqot to'xtashi mumkin. Sababi haqiqatdan ham bosh og'riyotgan bo'lsa, bu dorini iste'mol qilyapti. Hozirgi muammo qatti, ota-onalar hattoki o'sha kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini nimaligini bilmaydi. Bilmaydi. Bu narsani doğru bilish kerak, farzandlarga o'rgatish kerak. Sababi hozir biz shunaqa davrda yashayapmizki, nima yaxshi, nima yomon ochiq oydin gapirish kerak farzandlarga. Mana bu dori kuchli ta'sir qiluvchi dori, mana bu dori narkotik, mana buni iste'mol qilsang umringni tugatasan degan maqsadda ochiq-ochiq o'rgatish kerak. Chunki bugun biz farzandlarimizga egalik qilmasak, ularni tarbiyasi bilan shug'ullanmasak, ertaga ko'chadagi o'sha internetdagi buzuq shaxslar egalik qilishni boshlaydi bizlarni farzandlarimizga. Abdulla aka ta'kidlaganidek, qanchalik cheklov qo'ysak, demak, mana shunga bola intilaveradi. Ochiq gapirish kerak farzandga. Bu dori, bu narkotik, bu giyohvandlik vositasi mana shunaqa. Boya mutaxassisimiz aytdi, tashqi omil ta'sir qiladi deyapmiz-ku. Haqiqatan. Qozonga yaqin yursang, qorasi yuqadi degan gap bor. Agar farzandi kim bilan do'stlashyapti, kim bilan maktabga borib kelyapti, surishtirish kerak edi. Kerak bo'lsa hozir muammo emas, maktabini o'zgartirib yuborsin. Ota-ona o'zini farzandini nazorat qilib, do'stlarini o'zgartirib yuborsin. Umuman boshqa narsaga qiziqtirsin. Chunki yoshligimizda, mana uzrbda gapim aytib olay, bizning yoshligimizda ota-onamiz bo'sh vaqtimizni qoldirmasdi. Haqiqatan. Maktabga borardik, men qishloqda katta bo'lganman, tan olaman. Maktabga borardik, maktabdan kelib ketmon chopardik, darsimizni qilardik. Undan keyin boshqa narsa qilishga vaqt bo'lmasdi, uxlardik. Shaharda esa ish kam. Yo'q, hozir umuman bu narsa qishloqlarda ham shu narsa, hozir hammaning qo'lida internet, nima deydi, bozor iqtisodiyoti deymiz, ota-ona o'sha pul topish bilan ovora. Telefon qo'ldan bo'shamaydi, qarashtirmaydi. Jamoliddin fikrlaridan keyin o'ylanib qoldim-da, men ham 7 sinfda farzandim bor, 5 sinf farzandim bor, lekin shu temani ichida yurgan, shu mavzudan xabardor shaxs sifatida hali o'zim lekin farzandlarim bilan shu mavzuda suhbatlashmagan ekanman. Ya'ni bu yerda bitta muammo nimada? Biz ota-onalar bugun ko'tarilayotgan mavzu men bilan sodir bo'lmaydi yoki meni farzandim bilan sodir bo'lmaydi degan xotirjamlikka berilib qolamiz va mana shu narsa muammoning bitta ildizi, eng asosiy o'q. Demak, ota-onalar hushyor bo'lishlari kerak bu borada. Nima deb o'ylaysiz? Balki har 6 oyda yoki har 1 yilda farzandlarimizni tibbiy ko'rikdan o'tkazib turish kerakdir. Yaxshi taklif. Mavzuga aloqador reportaj bor, birgalikda tomosha qilsak-da, undan keyin muhokamalarni davom ettiramiz. Azaldan bilamizki, turli bojxona postlarida narkotik moddalarni hididan aniqlovchi maxsus itlar bo'ladi. Ammo qo'shtirnoq ichidagi biznesmenlarning yangi o'ylab topayotgan g'oyalari shu darajada ko'payib ketganki, hatto narkotiklarni chegaradan olib o'tayotganda ma'lum vaqt hidini yo'qotib, uni hidsizlantiruvchi moddalar ham o'ylab topilgan. Hozir unda uddaburonlarni ushlash unchalik ham oson bo'layotgani yo'q. Oziq-ovqat ko'rinishida, dori-darmon yoki suyuq ichimliklar ko'rinishida olib kirish holatlari ham ko'p uchramoqda. Misol uchun o'tgan yili havo yo'llari orqali respublikamizga xorijdan 25 tonna og'irlikdagi qandolat ko'knorisi urug'lari oziq-ovqat mahsulot sifatida olib kelingan. Ushbu mahsulotlar belgilangan tartibda bojxona ko'rigidan o'tkazilganda haqiqiy giyohvandlik vositasi hisoblangan
8.5 tonna ko'knori somoni borligi aniqlangan. Eng achinarlisi, ushbu moddalarni tarqatishga sherik bo'lib qolayotganlar ichida yildan yilga yoshlarning ko'payib borayotgani. 2018 yilda giyohvand moddalarning noqonuniy muomalasiga oid 3691 ta holat aniqlangan bo'lib, ulardan 705 tasi, ya'ni 18% yoshlarni tashkil qilgan bo'lsa, 2023 yilga kelib bu ko'rsatkich 28% dan oshgan. 2024 yilning 6 oy davomida narkotik bilan ushlangan salkam 400 ga yaqin shaxslarning 50% dan ortig'ini 18, 30, 35 yoshdagi yoshlar tashkil etmoqda. Husan aka, sizga yuzlanmoqchiman. Yuqoridagi reportajimizga aloqador shaxsan meni qiziqtirgan savol bor. Bugun kinologlarimiz tomonidan o'sha maxsus itlar tarbiyalanadi, ya'ni o'sha narkotik moddalarni, psixotrop moddalarni aniqlash uchun. Nahotki ular ham bugun kor qilmayapti yoki zamonaviy texnologiyalar rivojlangan davrda yashayapmiz. Yo'q, giyohvandlik vositalarni izlab topish bo'yicha milliy kinologiya markazimizda, bu markaz Jahon bojxona tashkilotining mintaqaviy markazi hisoblanadi. Aynan xizmat itlari shu yo'nalishda tayyorlanadi. Bularni xizmat itlarini o'rnini hali bosadigan bironta zamonaviy texnologiya mavjud emas. Chunki xizmat itlari 5000 gacha bo'lgan hidni aniqlay oladi va ignani teshigidek teshik bo'lsa bas. Ya'ni bu yerda hech kim xizmat itlarini bo'ldi, davr o'tdi degan fikrdan biz butunlay yiroqmiz. Bu yerda ananaviy narkotiklar bo'yicha, demak, xizmat itlarini hissasi, ulushi har doim yuqoriligicha qolmoqda. Biz faqatgina sintetik narkotik moddalar haqida so'z yuritayapmiz. Sintetik narkotik moddalarni tamsiz, boya aytib o'tganimdek, o'ziga xos alohida bir ajralib turadigan hid yo'qligini o'sha bugun ularni chegara bojxona postlaridan olib o'tishda o'sha halol berayotgan omillardan biri sifatida qarashimiz mumkin. Lekin yuqorida yana aytib o'taman, bu kinologlar xizmat itlarini hissasini qaysir ma'noda pastga urishimizga yoki sabab bo'la olmaydi. Rahmat javob uchun. Muammoli tomoni, mana misol uchun 10 modda 10 xil joydan kirib keladi. Ular misol uchun tibbiyotda foydalanish ham mumkin-da, u vositalardan. Nomi bilan bu kimyoviy moddada. Kimyoviy modda. Uni olib kelib, ichkarida narkolaboratoriyada o'sha sintetik narkotik vositalar tayyorlanyapti. Bu yerda bojxonani ham ayblab bo'lmaydi-da bu narsaga. Agar uni biz taqqa-taq to'xtatib qo'yadigan bo'lsak, u tibbiyot ya ham kerak bo'ladi u narsa. Qaysidir ma'noda xomashyolar har xil joydan kirib keladi va o'zimizda tayyorlash imkoniyatlari ham mavjud. Endi bu muammoli tomoni, ular zamonaviy texnologiyalardan bizdan tan olish kerak bir qadam oldinda foydalanyapti-da. Mana misol uchun oddiy misol, men ochiq gapiraman. Telegram ijtimoiy tarmog'idan hammamiz foydalanamiz, to'g'rimi? Jinoyatchilar ham Telegram ijtimoiy tarmog'idan foydalanadi. Telegramda bizda serveri yo'q. Men yoki Husan aka qanaqadir so'rov bilan Telegramga chiqadigan bo'lsak, mana shu akkaunt top ber degan mazmunda. Telegram bizga rasmiy ma'lumot bermaydi. Misol uchun uyali aloqa kompaniyalari berishi mumkin O'zbekistonda. Jinoyat ishi doirasida biz so'rov chiqaradigan bo'lsak, Telegram bermaydi bizga, Facebook bermaydi. Muammoli tomoni ham shunda. Endi biz jinoyatni to'xtataman deb ijtimoiy tarmoqlarni yopib qo'ya olmaymiz. To'ppa to'g'ri. Demak, bizda audio savol bor, yurtdoshlarimizdan kelgan. Birgalikda tinglaymiz va muhokamalarni davom ettiramiz. Oilaviy sharoitimiz yaxshi, farzandlarimizga hamma sharoitlarni yaratib berganmiz. Ularni hech qachon puldan siqmaganmiz. Lekin men ona bo'lganim uchunmi doim xavotir olaman ulardan. Ular tabletkalarga ruju qo'ygan yoki qo'ymaganligini qanday aniqlasam bo'ladi? Ana endi malika, yuqorida bergan savolingizga javob olsak bo'ladi. Har 6 oyda qanaqadir bir nazoratlarni yo'lga qo'yish. Umuman maktablarda tashkil etiladi bu narsa, lekin qanchalik bu tomonda, ya'ni psixotrop tabletkalarni qabul qilyapti. Men fikr bildirmoqchiman. Avvalo, mana oldingi hozirgi fikrni qo'llab-quvvatlagan holatda aytish kerakki, darhaqiqat giyohvandlik vositalari tushunarli, lekin psixotrop moddalar yoki turli ta'sir qiladigan zaharli moddalarda tibbiyotda ham foydalaniladi. Ularda alohida reyestri tuzilgan, misol uchun ko'z kasalliklarini davolashda ishlatiladi yoki boshqa sohada ishlatiladi. Ularni butunlay to'xtatib qo'yib bo'lmaydi. Ularda o'zini ma'lum bir dozada bemorlari bor. Uni butunlay kiritmaslik ertaga ularda ham salomatligiga salbiy ta'sir qilishi mumkin. Mana shunaqangi holatlarni oldini olish maqsadida umuman aholini salomatligiga bir alohida e'tibor qaratgan holatda joriy yilda 6-may kuni prezidentimiz maxsus farmoni imzolandi. Farmon juda ham katta, keng qamrovli farmon. Bunda mana shu giyohvandlik vositalari yoki psixotrop moddalarni noqonuniy aylanmasi, aholi salomatligi hamda millat genofondini saqlash bo'yicha bir qaror chora-tadbirlar, strategik rejalar bor va bunda aniq ko'rsatilyapti. 2024-2028 yillarga alohida milliy strategiyamiz qabul qilinyapti va uning ichida nima ishlar qilishimiz ko'rsatib o'tilyapti. Birinchisi, aholi orasida, ayniqsa xotin-qizlar, ayollar o'rtasida, chunki ular farzand dunyoga keltiradi, talabalar orasida mana shu holatlarda salbiy ta'sirini targ'ibot qilish.
Buni tushuntirish ular bilan siz aytib turgandek o'sha ma'lum bir demak davriy ravishda ular bilan suhbat o'tkazib borish ko'zlanadi. Ikkinchisi ularni kasalligini erta diagnostika qilish, aniqlash, aniqlangan holatdan keyin uni qanaqa qilib davolaymiz? Rehabilitatsiya masalasi alohida organga yuklatilyapti. Va hozir aytib o'tilgandek o'sha ijtimoiy tarmoqlarda yoki yangi usullar, kundan-kun yangi ixtirolar chiqyapti. Ana shular bilan bir qadam bir xil yurish uchun, bir xil qadam tashlash uchun ularni doimiy ravishda o'rganib borish uchun tergov idoralariga, ichki ishlar organlariga bir qator vakolat berilyapti. Shu bilan bir qatorda mana davlat tibbiyot muassasalari, xususiy tibbiyot muassasalariga ham dorilarni, demak, realizatsiya qilish, farmatsevtika, dorixonalarda dori vositalarini realizatsiya qilish holatlarini doimiy ravishda o'rganib borish va asosiysi bu bo'yicha kadrlar tayyorlash. Kadrlarda ham ilmiy salohiyatga ega bo'lgan, bugungi kunda talabiga javob beradigan milliy kadrlarni tayyorlash masalasiga alohida e'tibor qaratilyapti. Ichki ishlar vazirligiga alohida o'sha narkotestlarni, demak, berish miqdori yoki kerak bo'lsa dronlardan foydalanishga ruxsat berilyapti. Mana shuni holatni aniqlashni bartaraf etishga mana shunday keng imkoniyat ochib berilyapti. Alohida narkologik moddalarni nazorat qilish bo'yicha administratsiya huzurida, demak, markaz, milliy markazimiz tashkil etilyapti. Mana shularni, demak, bosqichma-bosqich yo'lga qo'yadigan bo'lsak, albatta hozir biz yuqorida sanab o'tilgan salbiy holatlarni birmuncha kamaytirishga erishamiz. Rahmat javob uchun. Demak, qonunchiligimizda deyarli barcha o'zgartirishlar kiritilyapti. Erishilayotgan yutuqlarimiz ham yomon emas, demak. Va Abdulla aka, xulosa o'rnida aytsang, o fikringizni bildirsangiz, aynan noqonuniy narkotik moddalarni kirib kelishini oldini olish va mana shunday sintetik tabletkalar deymiz, o'sha yoshlarimiz iste'mol qilmasliklari uchun mana shunday mavzularni, ya'ni oldini olish bo'yicha qanday fikrlaringiz bor? Xulosa o'rnida vaqtimiz juda ham kam qoldi. Aytib o'tsangiz. Avvalambor ota-onalarga murojaat qilgan bo'lardim. Ota-onalar albatta farzandlari bilan muloqotni, munosabatni yaxshi yo'lga qo'yish kerak. Mana boyiga onaxonning ham savollariga javob. Har kuni muloqot qilsinlar. Har kuni muloqot qilib, haligi bolaga ish buyurib turish kerak. Bor do'kondan non olib kel, uni qilib tur, buni qilib tur va xatti-harakatini kuzatish kerak ekan. Ota-ona bir yoqadan bosh chiqargan holda. Shunaqangi holatlarni ko'ramiz. Ota qattiqroq tursa, ona erkalab qo'yadi. Bo'ldi, bolaning xarakteri buzilib ketadi-da. O'shaning uchun mo'tadil, o'rta miyona bolani e'tibor bilan, mehr-muhabbat bilan katta qilish kerak, muloqot qilish kerak albatta. Rahmat javoblar uchun. Demak, jamiyatda bu illatga nisbatan murosasizlik tushunchasi bor va moyillik tushunchasi bor. Mana ko'proq xafa qiladigan narsa, bugun el tanigan san'atkorlar, qiziqchilar katta sahnalarda chiqib, mana shu giyohvandlik vositalarini qo'shtirnoq ichida targ'ibotiga hissa qo'shib qo'yapti. Ya'ni prikollarga olib chiqyapti, kulgiga olib chiqyapti. Voy, nimasan, nimasan deb. Targ'ibotiga hissa qo'shyapti. Ikkinchi tarafdan qaysir bir narkotik bilan jinoyatchi ertaga qamalib chiqdi deylik, uyda borib Ehson Shukrona sifatida Ehson dasturxon yozsa, biz hech ikkilanmasdan borib mehmon bo'lyapmiz o'shani dasturxonida. Ya'ni bu yerda narkotik vositalarni savdosi bilan yoki iste'mol bilan shug'ullangan insonlarga nisbatan bu bizi bolalarimizga tajovuz qilayotgan, bizi millat genofondiga tajovuz qilayotgan inson sifatida qarasak, murosasiz bo'lsakkina, moyillikdan uzoqlashib murosasiz bo'lsakkina, jamiyatda bu illat o'z-o'zidan bartaraf bo'ladi. Rahmat javoblar uchun. Demak, fuqarolarimizga yuzlanamiz. Demak, bu illatga qarshi kurashishda faqatgina o'sha bojxona organlari himoyani mustahkamlash kerak, ichki ishlar kurashish kerak yoki qonunchilikka o'zgartirishlar kiritish kerak degan g'oyalar, fikrlar bilan emas, balki o'zimiz bu illatga qarshi kurashishni o'zimizdan boshlashimiz kerak. Farzandlar bilan yuqorida ta'kidlab o'tgan edik, doimiy muloqotni yo'lga qo'ysak, mehr oqibat rishtalarini mustahkamlasak, ana unda biz bu illatlarga qarshi kurashgan bo'lamiz. Renessans minbari sizning ham minbaringiz. Dushanbadan jumagacha saat 20:00 da jonli efirda ko'rishguncha salomat bo'ling. Omon bo'ling.